Salam hammaga, sizlar bilan xuddi sizlar bilan bugun yana Grand Mobile epidamiz egalar. Grand Mobile bugun 21 serverdamiz egalar. 21 serverda bugun Crash Taxi'ni olamiz egalar. Taksistlik qilamiz bugun. Ya'ni xasislik emas, taksistlik deyapman. Tak, zakaz kanak bo'ladi ustiga bosib turib. Spizok, uzok, spizok, pash, visaj. Ha, понятно. Spizok, osh. O, salom alaykum Gerson. Keling, keling, keling. Qayerga borasiz? Bo'ldi, metga berib yuborsangiz, qarang, ekrandami? Nima qildi endi bu ozib basharasi yortib tashardimu, lekin klientda baribir. Qani, katta metga berasiz, metga beringda. Metga, metga, metga jon. A, 100 1700 metr. Tak, 397 rubldan Zaplata budjet, uydata payday, okey. Katka? Okey. Parkovkaga tashlab qo'yarkanmiz. Okey, brat, okey, gap yo'q. Davay, Gerson, nimaga tinchmi, konnoy? Bosib yotibsizmi, 5 yil bo'lmasa? Zo'r-ku, 5 yildan qanaqa ishlar qilsangiz bo'ladi? Komment yozib qo'yinglar. Tak, qarang, pulingiz ko'pmi? Yoki ozmi? Demak ozim, chunki qisqa kirib o'tdim. Endi sizlarga padeshcha bo'lsin dedim. Bu yerda otishma bo'lib yotibdi, bilmayman. Tushavering, ha, davay. Davay, paka jigar, mana shu yerda. Yo, o'tirib qatga ketyapsiz. Tushing, tushing, ketdi. Man ketdim, men aylanib kelaman endi yana. O, Jahangir Gaming. Tak, sog' bo'lasiz. Yana zakaz olamiz. Xo'sh, yaqinroq joyi bormi? Muslima Xon. O, choza. Ketdi. Choza o'zbekmi, bilmayman. Tak. O, yaqin ekan, ketdi, borib kelaylik. Tak, keldik. Tak, kattalayinda bo'la. Ya, ya, ya. Men klientimda bu. Men rozi emasman, lekin Karela lekin, Karela lekin. Men gaplashmoqchi edim, men u kim ekan u deb. Yaxshi, yaxshi, qarab turinglar. Tak, Danik yoniga boramiz. Yaqin ekanlar. Vokzaldan ham odam olsak bo'lardi, lekin nimaga endi Svyazdan olgan yaxshi deb abi. Chunki kutib turibdi-da. Biz kutgandan u kutgan yaxshi. Ya. Ketdi onasini yemsin, u o'ylanishga sabab anaqa bo'lmaydi-da bu. Mashinamiz ham Lada, vobshe-ta, Rada vobshe-ta. Tezlik morasida u. Ko'rdinglarmi, xudoga solgandim. Bilam afka bo'lib turib, boshla qilib pidir bilet. Sog' bo'lasan, mayli nima ham deymiz endi. Yo, endi pasajini o'zida ayb bor, deb pasajir ah, endi befarosat bo'lsa, u ayb anaqa taksida bo'lmaydi-da u. Chunki zakaz qilib turib, boshqasiga o'tirib ketish necha pul endi u? Aql, aql zo'rda, ha? Agar videoni ko'rayotgan bo'lsa, komment yozsin, endi men miyam shunaqa darajada ishlamaydi. Ishlaydi, prosta, prosta, prosta. Deb turasa kerak. Ana mashina nima edi? BMW, qaysi BMW? Ramka nima edi? Tak, cho za 1000 metr shu darajada yaqinmi? Uzoqmikin deb o'ylayman. Bu yerda shtraf, radar bor. Vashshe bo'lib qoladi hozir. Odam masti bo'la, odam masti bo'la. Nima edi u, Danikmi, kim edi u? Mayli, o'tirsin mana shu. Vah, xuye, bilmayman, nega u bu yoqqa o'tirdi? Sen onang yo'q qolib o'tdi. Bəli, rahmat, rahmat. İndi şunaqa insanlar ham bor. Farosat yo'q. Uf. Mazza. Kulgan bo'lardik, endi sekin ketamiz. O, rahmat. İyi oturibdi-ku bu.
Choza katki ketyapsan sen. Befaroset. Kat net yakıldın ya. Okey bo'ldi, gap yo'q, sen o'sha joyga olib boraman. 2 marta rulga o'tirgan hisobga olmasa, shinak qilib turib, seni siqib ichaman hozir qarab turali. Hayr, mana bu tarafdan ketamiz. Choda rul 1000 qoldi. Sen 2 marta rulga o'tirganing uchun sen shunaqa qiynayman hozir. Qarab tur. Qaraylar jiyanlar. Endi biz mana bu tarafdan bunaqa yuramiz. Bize çapka burulmuşumuz kere, lakin onge burulganımız yakışı. Kiyen yana o şey yolge kaytamızdı. Yana o şey yoldan gitamızı. Ve gitgenimizden kiyen vadiyemme sargına kıyneyemizi. Ve orka taraftan yürüyüşe başlayemizdi geldi. Şimdi vadiyemme kıyneş kere. Sebabı Beforosat 2 Mart'ta rulge oturup ben asabım buzdu. Hayatta kip koyandı. Uju balnisa yop ketgan ham taksida emas, anaqada ketayotgan bo'lardi. Tez yordamda ketayotgan bo'lardi. Vadimjon, endi sen qiynayman. Chatni o'chirib qo'yibman. So'kinganingga gaplaganing foydasi yo'q. Endi o'zing ham bir bot bo'lsang kerak-da, a? Cho, endi bo'lib turadi. Mashinaga. O, Jahangir Gamer, cho'ta sizda mashina bor emasmi-da? I. Jahangir, ishonavering, siz ham befarosatlardan bittasiz, ishonavering. Sizni ham shunaqa olib ketaman, qarab turing. Mashinaga olib ketamasizni ham. Bilmayman, men rulga o'tirdingiz siz. Nisho, komment yozib turib asabimni buzmang lekin. Rulga o'tirdingiz-ya. Battar bo'lmaysizmi? Lekin qaranglar-da, choza, masalan, pul to'lamadi, boshqa qilmadi. Endi katka, nimaga u, qanday u? Mayli-endi, mayli-endi. Mayli-endi, mayli-endi. Biz ham g'irt anakamiz. Odam skvora deganlar edamiz. Choza bu yer nima? Nachalniy avtobus. Ya, понятно. Vadim paka battar bo'l, avtobusda kira qila olmay, pulingni ola olmay o'yin kirash berib olsin. Yaxshi niyatlar qildim deyman hozir senga. Tak, keyingi zakazimiz katta ekan. Yaqinroqda yo'qmi? Ming Andrey Pivko bor ekan. Mana bu bola ko'pdan bir kutib turdi. Endi mancha kutib turgan bo'lsa agar. Uzoqdan qilgan bo'lardim, lekin avaz B H H H B L. Ha, bu V V V ekan. U H H H ekan. Oho. Tak, kim yoniga boramiz? Andreyning yoniga boramiz kakras. Balnisami? Yo, u yoqdan uzoqroq ekan. Cho'zab borgandan ko'raylik-cha bu darmet qanaqa asab buzar ekan. Tak, keldik. Vadim katta endi. Metkada bo'lsa agar. Bola lodon ovoz cho'ta boshqa chiqdi-da. Mazza. 500 rubl shtrafdamiz radarlar bilan. U esa Vadim bu yerda yo'q. Ana u taksiga o'tirib ketgan bo'lsa kerak. Mazza. Asablar tarang. Uje so'kadigan joyga ketibdi. Nicho bu yerda ham kimdir bor. Kim bor qada men itarib yurgan bor. Atting ura kelaver chopaman sen. Shunaqa chopaman bundan keyin chop. Oho. Vashi joyda ku. Oh. Rahmat jigar. Choza diske. Realni. Tak, bu yerda nika bilmayman endi. Nima deymiz? Davay metka beravering. Anuni otkaz qilamiz. Biz ham otkaz qilaylikda zakaz, ha, to'g'rimi? Biz ham kibrlik, g'azab, ha. Davay metka berib turaylik, men hozir ko'ramiz. Ana o'tga borguncha siz metka bera olasizmi, bera olmaysizmi, bilmayman lekin. Ketaveraylik-chi. Choza bu endi aql toylik qildik, kelaverlik, ha, panyatna. Bularda IQ darajasi 1000 bo'lsa kerak-da, kelaverlik igroklarda. Endi bu o'zicha kazinoga kirish kerak. Lekin jiga endi men nima dedim, aytdim-ku, men ham g'ir dalpa yo'qman. Ishonaver, seni kazinoda to'xtatmayman. Nima dedim endi? Sen pul bermading, endi xuyim.
Zinayım. Karelerde endi mashinam buzilib qolsa, agar menda hozir menda bitta remka bor, lekin 3000 ga olib qo'yibman remkani. Qayoq endi unday. Taksi keldi. Davay, kim endi, kim meni chaqirganda Rusik chaqirganda menimcha. Yozib ko'raylikchi Rusik. Так, Русик. Надо такси. Энди, менимча бу ерда нужен таксими ёки не нужен такси деб ёзиш керак эди, менимча. А, кто? Мана кимдир чакирди деб бу тоз. Nima ham deymiz endi, Rusik chaqirgan bo'lishi kerak deb o'ylab turibman deyma. Bale 32 level, 21 level, 30 level, 35 level, 26 level. Vova. Так, bu yerda kim bor endi? Bu yerga yaqini yo'q, zakaz ham ozayapti уже. Avaz BHHH hali kutyapti, agar kutayotgan bo'lsa rostdan ham. Masalan de, bu qaranglar, zakaz bu yerga keldi, to'g'rimi? Metka bu yerga keldi. Lekin odam u yoqda yutdi. Men metkadan chiqsa yoki bir shunaqa bir masalan bir 10000 metrda kimdir bor. Uzoqroq ketib qolsa, men uyni zonasidan tashqariga chiqsa, zakaz admin bo'lib ketish iloji yo'qmi-kan bu yerda? A, bo'ldi, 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 bo'ldi. Okay, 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 okay. Okay, brat, tushundim men sizni. Gunni bosyapsan, deyapti. Qanday kimga taksi kerak o'tiringlar, tashab kelay, video qilaylik bir. Sen zakaz bersang o'tir de mashinaga bile. Nikinga. Yo, bunaqa niklar bilan gaplashib o'tirishni o'zi ham odamgarchilikka to'g'ri kelmaydi. Prosta mashinaning tagida bosib ketish kerak bunaqalar. Endi prikol namas deb bu nikam bab. Yo'q, pul ko'p, pul ko'p, pul ko'p 1500, pasti 1600 3 rubl kam. Oho, arzamaski, yo'q. Pul ko'p, ha. Pul ko'p, sababini bilasizmi pul ko'p buni? Nimadan pul topadi? Bilasizmi buni? Bilsanglar yozib qo'yinglar. Men bilmayman aka. Endi aql ham aql bo'lish kerak-da, ha? Endi nima ham deymiz? Pul ko'p, pul ko'p. Jigarlar paka. Chachadik. Bugunga yetadi topgan pulimiz. Radarga ketdi to'lka. Endi hozir arzamasga borsak ham 1500 pul topdi. Endi payda qilgan payda olamiz buni. Yana radarlarga ketib kamida bir 10000, 20000 so'm bilan kirsak kerak uyga. Mayli jigarlar. Nimadir bo'lib qolar, paka.